Ales, yardarlarning ahvoli qanday qaraq? Yarlarga to'g'ri siltib qo'ydik. Senda cho'p to'g'ri bormi? Bor. Mening tugay deb qoldi. Mana, rahmat. hozirgi ahvol ancha ig'ir emas, biroq yana urush bo'lgandek turadi. To'g'ri. Ularning yarsi ig'irmi-ki? Hilimi zarur dorilarning hammasini elib o'tganmiz, biroq ularni o'rnidan turg'izish uchun qusug'ini to'yg'izish kerak. Buning amalini men qilay. Na deydigan narsa bor deb o'ylayaptimi? Bo'lyaptimi? Sen xosiyatli suratning kuchi bilan yeydigan narsa topqansa, o'zingni beri tort yegim kelib turibdi. Bu yerda yana bor. Yemsa. Ala uruq. Men to'ydim. Tanlab yeyish to'g'ri kelsa, men pishloq yeyman. Pishloq xatolashding. Tort topdan. Tortni faqat Farhod kapital yeyalaydi. Bo'ladi. Rasli pishloq yegan bo'lsa, birdam tahir qilib tur. Pishloq. Ajab yaxshi oldi, men ham raqtim. Men ko'rdim, hammani ko'rdim, biroq qanday qilganinglarni uqolmadim. Mening qo'sig'im ichib ketdi. Menga bir parcha sumak beramsizlar, pulamdi, ha? Yo'q, biz beramaymiz. Sen xosiyat kuchratdan tilasa, u berishi mumkin. Shuna qilalamsan. Sizlarning bunday pozitsiyalardan joq to'ydi. O yana achchiqlandi. Men ochchiqlanmadim. Agar kechirim so'rsam, sumak beramsizlar, ha? Qopib bo'lmanglar. Bo'ladi. Ma'qul. Basak biraylik. Ajab yaxshi bo'ldi. Men bunday tatliq sumak yeb baxmagan. Boshqalarga demayman. Yalab ketdim.
Әді, немеш бола? Simba! Немеш? Sen yana şu yollasın üstlükünü gelgeçti oylamatam sen. Boldi, oylama, biz mırasa adveli bədik qo. Şundaq, biroq nurg'un do'stlarimiz yaralandi. Bizga yana jiq yemaklik kerak, yana kelib hozir. Serkon yangi hujum qo'zg'ashga tayyorlanayotgan bo'lishi mumkin. Aras, sizlar heliqi xosiyatli surat to'g'riliq so'zlab beringlar. Sözlep verelim o. Sözleyelim. Mana bu xosiyatli surat. Bu alayda kuch qudrat ega xosiyatli surat, uning karomatiga aqlimiz yetmayotdi. Aqlimiz yetmayotdi? Bu xosiyatli surat sizlarga bo'g'iz xatardan bishorat beramdi. Orası arzu armanı reallik aylandıralaydı. Kelgisinde bir şerat verelaydı. Aldan qatimli qo'rishda shundaq bo'ldi-ku, ha? Sening kelgisini biliging bormi? Ha, Simba? Bana ahvalını rastçılık bilen gruplar boyunca dokulat kılınlar. Ben qo'shonimizdagilarning qanchaligining urush holida o'tganligini bilmoqchi. Qachoq qilishding bu? Aytinglar. Nimaga tursizlar? Ulan etmaydi aleleri. Daim tayak yegeshga qoqib ketgan. Sana kulgulik to'ylatamdi. Kava. Sen batır bo'lgandan keyin sapning oldida manquziman. Nima? Sepning oldida manmanma? Yo'q bo'lmaydi. Endi harigiz kulmayman. Men sepning oldida manmay. O'ttoq yurak. Bana baş qildirsizlar. Har qanday qo'limdan keladi. Oldi, gapimga quloq selinglar. Odig'inglar chiqqan o'xshaydi. Shundaqmi? Javob beringlar. Nurg'un yardarlar borlig'ini ko'rmadingizmi? Meni qo'shinim hozircha urushga chiqamaydi. Simba bilan uning qo'shini g'alabasini tabriklayotgan bo'lishi mumkin. Agar ular bizning urush qilish iqtidorimizni yo'qotganligimizni bilib qolsa, darhol hujum qiladi. Qandaqli bo'lmasin, ularga hozirgi ahvolimizni bildirib qo'ymaylik. Shunga ularga ko'z quloq bo'laylik. Anlanglar. Mandaq qilamiz. Tushunding bu, shuningda ular qo'limizdan qechib qutulamaydi. Bu bekomdan plankan aleleri sirkin yaşsın. Emalat olanlar sirkin aleleri yaşsın. Rastında qaltishgan, ajoyibgan. U nim bo'lganda, qaraganda bu xosiyatli surat uningga bakil ta'sir qilib o'xshaydi, ha? Bo'ldi, bir necha kundir saqaysan. Hozir sizlarning xosiyatli suratinglarga ishonmay bo'lmag'idek. Serkon urushga tayyorlanibdi. Uzoqqa qolmay hujum qilishi mumkin. Do'stlarimizning qo'sig'i eshib ketdi. Ularga yetib beralamsa. Tepirey, çatak yok. Hem bizden qo'sig'ini bir to'g'izib yutaychi. Ajab yaxshi bo'ldi. Xosiyatli surat karomatini ko'rsatdi. Biroq sizlar unutib qolibsizlar. Ular hammasi cho'p yeydi. Nima yeydi? Cho'p, pishloq yemaydi. Ansirma, ular yesi bo'ladi. Bu bek tamlik. Seni aldamaydi, rost. Cho'pxo'r hayvonlar faqat o'cho'p qatorliq o'simliklarni yeydi, boshqa narsa yemaydi. Men buni o'qimaydi ekanman. Boshqa raqtab qo'ysam bo'pti ekan. Endi yaxshi bo'ldi. Do'stlarimizning qo'sig'i to'ysa, chapsam mavdurg'i keladi. Rahmat sana. Kulügülük değil ortamda. Kalı hoştu muydu o kadar ne? O semiz. Demiş ki bu da kızı. Simba! Simba! Qara, yemeklik taqdek dönüp ketdi. Hayran qilyapman. Bizning maxfiy qurolimiz bor.
Bizga cho'ng yordam qildi. Hech kimga dema. Sana chin ko'nglimdan rahmat aytaman do'stim. Ko'pchilikcha xizmat qila olsak, albatta bizmi xo'sh bo'lamiz. Senba, dushman hujumga o'tdi. Nima? Ajab xabarsiz qaptiq-ku. Bo'linglar, yardarlarni qo'g'dayli. Ay, dushmanning hujum qildig'ini nimish ma'lum qilmaysizlar. Men uqmabdiman, balki ular dushmanimiz emasdi. Emis seningcha ularning bundoq yuparilib kelishi mehmon bo'lish uchun kanda? Biz cho'qin bisib o'taylik. Yo'q. Men o'ylanib olay. Ular zodi nima qilmoqchidir? Ajib tur chaqmoq, buyruqni ola. Kerkidan kel. Bizga hujum qilamdi. Bo'ldi, xatar yo'q. Ular biz bilan paralashqili keldi. Ras. Mening buyrug'imsiz hujum qilmanglar. O Çerkini ani deb atıdı. Özümü ödeyle. Yo'q, oldirmayli. Qaytib kel, Cherchi. İsmi Branko. Sen bilen Doyle'ı düşümen. Nima? Doyle'ga uchamsa? O bizde halkına bana kakacırı. U bekli ko'ranglab ketayotdi senba. Bu qiltaq bo'lishi mumkin. Sen ancha bir qatam kiming edi? Uqmayman, bu Simbaning qaroriga bog'liq. Sen qanday qilmoqchi? Uni bilan Doyle'ga tushma. Bizning ularni qo'rqib qolmaydiganligimizni ko'rsatib qo'yay. Ularni orasi advini beraylik. To'g'ri, ular chiqib shayban qildi. Gap emisa, Doyle'ga tushimiz. Biroq adil bo'lish kerak. Evet de. Ben sizler bilen Doyle'ı düşümen diyen için adil buludu. Sen nima bilan Doyle'ga tushsa? Müngizim bilen beni muş vakitçe hiç kim yenip bakmadı. Ma'qul. Ishlashga, boshqalarni yordamga chaqirishga bo'lmaydi. Ben dedim o, emmesiga qo'shilaman. Çapsan birin evet. Kimni avatay deysan? Ben boray. Ben boray. Yaxshi, chaqmoq yaraydi. Chaqmoq, sen bor. Çakmak Bahadır oğlan bile o küçük dursa. Simba uning yengdiganligini biladi. Chaqmoq yerda, ha? Aldirmay tur. Muşum tekmen bilen ilişam diken. Sen beni sahip cemallarına tallaş müsabıkasıyla yeneleysen. Sen artık kara bakay. Sen sahip cemal hesaplamsan, ha? Biriningning ustidagi nima bu? Beni hiç kim bandak mazak bakmagan. Ha? Qanday qo'rqdingmi? Bo'ldi, başlaydı. Manga Ronka uni yerga chaplashtirib et, o'zingni tunutib qo'y. Çakmak, fırsat olsa onu hücum kıl. Bırak yüzünü ondan oda. Tutmaya hareket kıl. Şuna kısan o seni yenemaydı. Kötüma, Ana mushundaq harakat qil. Ko'rdingmi? Ha? O'rganib oldingmi? Uni obdan adablar qara, bu bek oddiy, mana bu tak. Men sana charsini deb beray. Quloq sol. Qanday qilishni tushundingmi?
Qo'rqdingmi? Seni saqlayapman. Baturaq bo'l chaqmoq. Adolatni qo'g'dash uchun sening yig'idig'iningga ishonma. Mana. Biz seni qo'llaymiz. Uni advini ber. U balet o'ynayapti. Bu qo'q tikiyotadigan bo'ldi. Shu emas bu. Qochdi. Uni o'tirib. Yaxshi. Bunda satlaşmışsa gol attı. Yüzümüz döktü. Şurvetdi. Uni adudima. Uni adudimi? Yana bir qitim kelish oyli. Bu kichik vaqt qanday tugashdi? Tugashdi. Men g'alba qildim. U jajjisini yedi. G'alba qildi. Tura chaqmoq, o'rnida tur. Bo'shab qolma. Sen bu qilishni o'ylaganmi? U qishib ketdi. Seni yengalaydiganlar tig'i tug'ilmadi. Sen degan bizni chempion emas. Bu kimga popoz qilyotidi? Qaranglar, men seni endi jahannamga yo'lga solaman. To'xtab qolma chaqmoq. Uni rosa advini be. Nimaga tursa, tanavini topmamsa? Yaxshi bo'ldi. Yaxshi. Mana bu ularning sirtasi. Ularning chiqqa taqobi turolmadikmiz. Ahvol chatoq. Bu jumlachiq kelishni o'ylabdi-kanmi? Endi bek sen tatidi ham boldiq. Ularni cho'ng'iyiq yulduzlar turkumining kuchi bilan chekidirmakdan boshqa amal yo'q. Biz qutuldik.
Biz raqiblarni yangdiq. Sening aql farosatli ekanliging yana bir qatim isbotlandi. Chaqmoq. Men ko'pchilik vakolatidan senga rahmat aytaman. Sen baturlarcha urush qilib, izzat obro'yimizni saqlab qolding. Biz sendan faxrlanamiz. Çakmak yansın! Çakmak yansın! Raqibim meni yengib oldi. Yengilganimga tan berman. Mening taqdirim sizlarning qo'linglarda. Seni majburlamayman, faqat inoq bo'lsak deyman. O'zing tanla. Qilib qolaman desang, qarshi olamiz. Ketaman desang, mayli. Qandaq? Sen bek oliyjanobkansan. Kan qo'saqlig'ingdan qattiq ta'sirlandim. Hozir shuni his qildimki, boshqalarning seni maqtagani rostgan. Sen buyuk podshohkansan. Seni hargiz umidsizlantirmayman. Bundan keyin xizmatingga tayyorman. Do'stlar, angladinglarmi? Anladim. Muşunda kadar kelganingdan baxursandman. Men Chashqaloq vakoldan seni tabriklayman. Bana adalet saklama, bulamdı. Chaqmoq unda qilmaydi. Bu gap qilinmaydi. Chaqmoq qaltis patur. To'g'ri. Do'stlar, Romkoning sepimizga qo'shilgani biz uchun bek foydali. Men sana bunu degan bu. Dostlar, bana işininglar. Sen bu bizga ishon. Mana, Serkan musiqasini qilib qoldi. Sana bir gap qilmoqchi edim. To'g'ri, sen haqiqiy podshoh. Bu qatim Serkon Senbaning qo'shinini bichit qilaman deb, oqibatda o'zining qo'shinini zo'r ofatga uchratdi. Buningda Chaqmoq o'z rolini joriy qildirib qolmay, eng muhimi Senba yuksak aql farosatini ishga soldi. U yana Karkadan Rokoning do'stligi ham hurmatiga sazovor bo'ldi. Senbaning yana qanday ishlarga yo'liqadiganligini bilmoqchi bo'lsanglar, keyingi qismni ko'ringlar.